Yon koru olardı. Yazışı başladık. Silahı uçup koyma o vazilerini. Yok, sağol bir orası. Demek bugün mavzumuz şartlar bir adırlı. Excursion deyiladi. Conditional deyiladi şart. Condition degan shart. Shartli operator qanaqa bo'ladi? Slaydga e'tibor berasizlar. Boshqa dasturlash endi shart haqida ozgina gapiraylik. Shartni dasturning qaysidir qismida ma'lum bir shart asosida dastur qayergadir yo'naltiriladi. Yoki chapga, yoki o'ngga. Boshqa dasturlash tillari singari Python dasturlash tilida ham demak shartli operator bor ekan. Shartli operatorda ma'lum bir shartli ifoda ishlatiladi. Biz sizlar bilan o'tgan darsda matematik ifodalarni ko'rib o'tgandik. Endi biz shartli operatorlar, shartli ifodalarni ko'rib o'tamiz. Shartli ifodalarda shartli ishora bo'ladi. Endi ishora deylik. Ular katta, kichik, teng, katta yoki teng, kichik yoki teng. Teng emas demak teng ikkita barobar bo'ladi. Teng emas, barobar va undov bo'ladi. Pascal dasturlash tilida teng emas, ikkita tarafga qaragan katta va kichik belgisi ikkita tarafga qaragan. Bunda endi barobar va undov belgisi bo'lar ekan. Bu ifodalar, bu endi ishoralar boshqa aynan C++da olingan, C++da shunaqa. Mana shu ishoralar orqali demak olib borilar ekan. Endi mana bu misolga e'tibor beringlar. Demak, shartli operatorda if degan shartli matse bo'ladi. Shartli ifodada if degan operator ishlatiladi. Ifdan keyin shart qo'yiladi. Shart bir qismli va ikki qismli, ko'p qismli bo'lishi mumkin. Qavslar bilan demak belgilab ketaverasizlar, farqi yo'q. Va undan keyin abizasini ikki nuqta qo'yiladi. Shartdan keyin ikki nuqta qo'yiladi. Va yana shart ikki nuqtadan keyin, ifdan keyin emas, mana bu yerdan yozilar ekan. Kelinglar mana shu misolni demak ko'rib o'taylik. Mana shu misolni demak bajarib ko'raylik. Bu misolda shart shundayki, bir son o'yla degan masala bor, ko'p ishlatiladigan. Bir son o'yla, o'sha o'ylagan soning 10 dan kichik bo'lsa, kichkina son o'ylabsan degan narsa chiqsin. Agar 20 dan katta son bo'ladigan bo'lsa, katta son o'ylabsan deysin. 10 bilan 20 ning orasida misol murakkablashtiraylik shartni. 10 bilan 20 ning orasida o'ylaydigan bo'ladigan bo'lsa, 10 bilan sen o'ylagan son, demak, 10 bilan 20 ning orasida bo'ladigan bo'lsa, masalan, aytaylik, o'rtacha degan natija chiqsin. Kelinglar o'sha misolni bajarib ko'ramiz. Endi bundan keyin har bitta bizda bo'limimizga mana bu bo'lim sizlarga narsani ko'rsatganman. Har bitta bo'limimizga alohida 7-8 alohida demak fayllarni belgilab ketamiz. Fayl nomlari mana bunaqa 7-8 bo'lib ketsagan bo'ladi. Farqi yo'q. Mana bugun biz shartli operatorni ko'ryapmiz. Demak, birorta end sonni o'ylaymiz. End butun son bo'lsin.
input. Qavslar. Biz o'ylagan son agar 10 dan kichkina bo'lsa natijaga kichik son degan narsa chiqsin. Sen kichkina son o'ylading bo'lsa. Sen kichkina son o'ylabsan. Endi yana bitta savol bo'lishi mumkin. O'ni usti apostrof qo'yish kerak bo'ladigan bo'lsa. Men unaqa belgi qo'yasizlar-da, keyin uni o'qib qo'yasizlar. Demak, slash bilan bitta belgi qo'ysanglar, o'sha belgini o'zini chiqaradi. Buni tekshirib ko'rishimiz mumkin. Keling-da shuni o'zini tekshirib ko'raylik. Hech narsa yo'q, men o'zini tekshirib ko'rayman. Mana birorta son yozdim. Mana u. Demak, oldiga bitta slash, slash endi bo'luv belgisi emas, bo'luvni teskarisi. Shiftni yonida turadigan belgi, o'shanga belgi qo'ysanglar, demak, o'sha apostrofni chiqaradi. Tushunarli. Demak, mavzu nimaga qaytamiz? Bu pastroq. Mana o'ylabsan. Agar sen o'ylagan son 10 bilan 20 ni orasida bo'lsa, ya'ni n katta 10 dan qas qolmasin. Bir vaqtning o'zida bir vaqtning o'zida n kichik 20 dan mana unday bo'ladigan bo'lsa sen o'ylagan son o'rtacha nega tagich deb to'g'ri. Notmas. Va agar sen o'ylagan son 20 dan katta bo'lsa katta son bo'lsa. Misolni bajarib ko'ramiz. Ana bitta son so'rayapti bizdan. Masalan, 4 yoz. Ana sen kichkina son o'ylaysan. 11 yozsan. So'rasam 11 yozsan. Sen o'ylagan son o'rtacha. Endi yana bitta narsaga diqqat qilishimiz kerak. Agar biz 10 yoki 20 yozadigan bo'lsak, bironta shart bajarilmaydi. Ya'ni 10 10 dan kichkina emas. Birga tenglik belgisi qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni agar 10 ham kiradigan bo'lsa, 10 ga tenglik belgisi bo'ladi. Agar bu yerda kerak bo'ladigan bo'lsa, demak mana bu yerda 10 lik 10 ning tenglik belgisi bo'ladi. Qatorda kichik yoki teng bo'lsa agar 20 ham kiradigan bo'lsa, mana bu yerga yozishimiz mumkin bo'ladi. Kichik yoki teng katta. Mana endi agar biz 10 kiritadigan bo'lsak uni o'rtacha son deb oladi, chunki mana bu yerga kiritdi. Endi jarayon qanday bo'ladi? Kelinglar jarayonni bir ko'rib o'taylik. Masalan, biz 4 kiritganimizda jarayon qanday bo'ladi? Jarayon agar biz mana bu yerda 4 sonni kiritadigan bo'lsak, mana bu yerda 4 bo'ladi. 4 kichik 10, haqiqatdan ham mana bu narsa rost. Rost bo'lgani uchun
mana bu narsani bajaradi. Sen kichkinasan o'ylashni chiqardi. Keyingi holatda 4 katta yoki teng 10 deymiz. Bu narsa yolg'on. Bu 0, ya'ni yolg'on. Keyingisi 4 kichik yoki teng 20 ga. Bu narsa rost. Lekin o'rtaga and qo'yganimiz uchun umumiysi yolg'on chiqadi. Nima uchun yolg'on chiqadi? Nima uchun and? Endi andni tushuntirib beraman sizlarga. Shartli ifodada birlashtiradigan 3ta operator bor. And, and bu mantiqi ko'paytirish. Pastdan yozay. Or mantiqi qo'shish. Hozir sizlarga not. Demak, imkon. Buni ishlatishni ko'ramiz. E'tibor beringlar, mana shu misolni o'zida ko'ramiz. Mana shu yerda demak, sizlarga tushuntirib beraman. Nima uchun bu narsani natijasi? Kelinglar shuni matematik yo'lda hisob-kitob qilib ko'ramiz. N 4 ga teng bo'lgan. Mana bu yerga 4 yozaman, bu yerga 4 yozaman. Birinchisi 4 katta 10 deyapman, bu narsa yolg'on, ya'ni 0. 4 kichik 20 deyapman, bu narsa rost. Endi o'rtasiga bitta ko'paytma qo'yib qo'ysam, aytayapman, mantiqiy ko'paytirish degan andni o'rniga ko'paytma qo'yib qo'yib. Mana o'sha narsalar hammasi meni xayolimda bo'ldi. 0 ga 1 ni ko'paytirsak, o'z-o'zidan bo'ldi. Mana shu usulda topish bolalarga ham tushunarli, ancha samarali. Endi kelinglar shu narsani o'r qo'yib ko'raman. Nima bo'ladi? O'r qo'ysam 4 katta yoki teng 4 katta birinchisi 0, ikkinchisi 1. Mana bu yerga plus qo'yib qo'yaman. 0 ga 1 ni qo'shsam 1 chiqadi. Bizga bu narsa aslini olganda 4 qo'yadigan bo'lsam faqatgina sen kichkina son o'ylabsan degan narsa chiqishi kerak edi. Mana bu narsa chiqmasligi kerak edi. Mana shuning uchun men andni tanladim. Andni tanladim. And degani bor. Endi shunaqa narsa chiqadi. Endi inkorda. Inkor e'tibor beringlar, qo'shish ko'paytirishda, qo'shish ko'paytirishda ham ikki tarafida ham qanaqadir ifoda bo'ladi. Mana and qo'yilganda bu tarafiga bitta ifoda yozilgan, bu tarafiga bitta ifoda yozilgan. And bilan o'r ikkalasidan chiqqanini, ya'ni ikkalasi natijasidan kelib chiqib, keyin nimadir yozish mumkin bo'ladi. Lekin inkorda, ya'ni notda, notni oldiga qo'yib qo'yasizlar. Bu qanday bo'ladi? Masalan, bu mana unaqa bo'lishi mumkin. Mana unaqa holat bo'lishi mumkin. Masalan, not false. Narsa barobar bo'ladi. Yoki bo'lmasa boshqacha ishlatish mumkin. Not deb turib qalsin ichiga. 4 kichik. Bu narsani natijasi olsin. Chunki 4 haqiqatdan kichik, men bunday yozaylik. Bu qanday bo'ladi? Buni maydalab ko'raylik, yaxshi. Demak, not
Not yozaman de. Qavsin ichiga to'r undan kichkina, kichkina to'r rost. Anda. Endi rostning inkori bu yolg'on. Ya'ni qavsin ichiga nima bersanglar, notdan keyin qandaydir ifoda, bitta ifoda bersanglar, o'sha ifodaning natijasini demak inkorga aylantirib beradi degan har qanday holatda. Shartli operatorlar mana shunaqa tartibda ishlaydi. Demek, bana şu misal. Bana demek, o şey operatörler demek. Mantıki ifadeler. Mantıki ifadelerde, ben bir deyim o şey. Mantıki ifadelerde, kayski her daim biz işletken paytimizde, dasturunu boş karşıda işletken, dastur akımını boş karşıda işletken bizde, uning natijasi rost va ha yoki yo'q chiqadi. Yes. Va mantiqiy ifodalarda true false yoki yes no ishlatishimiz mumkin ekan. Yes no ni bilmadim, men ishlatib ko'rmadim. True false aniq. Keyin yana bir narsa e'tibor beringlar. T ham false ham katta harfda. True'dagi t ham, false'dagi f ham demak katta farqdir. Va o'zgaruvchini o'zgartirib bo'lmaydi, deyapti bugungi kelamiz. Mana bu narsa. Demak, meaning degani ma'nosi kichkina kichkina yoki teng, kichik yoki teng. Teng, yani ikkita barobar, doimiy aytilgan. Katta yoki teng, katta teng emas. Bu narsani eslab qolinglar. Mana shu narsani eslab qolinglar. Chunki sizlarda adashishlaringiz mumkin tenglikda. Tenglikda va teng emasda adashishlaringiz mumkin. Chunki Pascalda bitta barobar qo'yib ketsanglar, mana shunaqangi Pascal bilan solishtirib ham ketaman. Pascalda bitta barobar qo'yib ketsanglar bo'ldi, oladi. Pythonda demak ikkita barobar qo'yishingiz kerak bo'ladi. Va Pascalda ikkita tarafga qarab katta kichik belgisini qo'ysangiz teng emas bo'lib qolardi. Demak Pythonda demak undov belgisini qo'yasizlarda, kechirasizlar men bu adashib qoldim. Tenglikdan keyin qo'yibman. Aslida tenglikdan oldim undov qo'yish kerak. Teng emas degan narsani qo'yish kerak. Hozir misollarda ko'rasizlar. Shartli operatorlar mana bu yerda yozib qo'yildi. Demak, mana bunday tushunib ham bo'ladi. Demak, bu yerda nimalar deyapti? Birinchi safar, agar x teng 5 bo'lsa, mana bu narsa ishlaydi, mana bu narsa ishlaydi. Ya'ni bu natijaga equals 5 degan narsa chiqadi. Haqiqatdan bu to'g'ri va natijaga equals 5. Endi mana shu shartga, bu shart ham bajariladi, chunki x ning qiymati 5 4 dan katta. Va natijaga ekranga chiqaryapti, print yozganimiz uchun. 5 dan katta degan narsa chiqadi. Mana shu shartga e'tibor beringlar, x 5 dan katta yoki teng deyapmiz. Bu shart ham bajariladi. Chunki tengligi ham bor, buni tengligi ham bor, ya'ni 5 ni ham oladi. Bu narsa demak, mana bu narsani ekranga chiqaradi. Agar x-imiz mana bu pastdan yozmoqda, keyinga shu narsani bir sinab ko'ramiz o'zimizni. Agar pastdan bo'lmasa, pastdan bo'lmasa ham mana bu narsaga e'tibor beringlar, ya'ni pastdan yozmayapti, to'g'ridan yozyapti. Bu aslida to'g'ri, lekin faqat bitta qator ishlaydigan bo'lsa bu to'g'ri. Ya'ni bitta shart bo'yicha bir nechta ish amalga oshirilishi kerak bo'lsa, keyingi darslarda keyingi misolda ko'ramiz bu narsa. Bu narsa to'g'ri, ya'ni bitta qator bo'lsa, demak ishlaydi.
Mana bu bitta qator. Shuning uchun ishlaydi. Lekin bir nechta qator bo'ladigan bo'lsa bu narsa bo'lmaydi. Mana unday qilib yozishga to'g'ri keladi. Mana unda aytayapti, demak x kichik yoki teng, kichik yoki teng bu ham bajariladi. Va 6 ga teng emas, bu ham bajariladi. Mana shu holatda, mana shu misolda, mana shu misolda doktor Chaki yozgan misolda hamma shartlarning natijasi rost bo'ladi-da va hamma shartlar bajariladi. Va ekranga mana bu narsa ekranga chiqar. Tushunarli? Mana bu narsaga e'tibor beringlar. Agar bir nechta qator bo'lsa. Bu masalan kelinglar shu narsani misolda ko'ramiz. Endi aynan bu misol mazkur, mayli bu misol bo'lsin. Bu misol sharti 5 dan oldi. Kelinglar sal boshqacharoq misolda ko'ramiz. Men bilan o'tkazaman. Mas. Mana bu narsa qolsin. Kelinglar bitta misol ishlab ko'ramiz. Qanaqa misol masalan? Misol mana unday bo'ladi. Bir son ayting, biror n son berilgan. Agar bu son to'q son bo'ladigan bo'lsa juftga aylantiring va ekranga chiqaring. Agar juft son bo'ladigan bo'lsa, to'qqa aylantirib ekranga chiqaring degan masala. Daftar bo'lsa, xohlasangiz yozib olinglar. Biror n son berilgan. N son agar n soningiz juft bo'ladigan bo'lsa, buni to'q ko'rinishiga olib keling. Ya'ni birni qo'shingda va ekranga chiqaring. Agar juft son bo'ladigan bo'lsa, buni to'q shaklga, ya'ni birni qo'shing va ekranga chiqaring degan misol bo'lsin. Endi juftni to'q qilib bo'lmaydi, birni qo'shib bo'lsa to'q bo'ladi. Yozamiz. Agar to'qni qanday belgilasak? Ahmazda yaxshi antenna chiqmayapti. Ahmazda ovozingiz kelmayapti. Antennangiz yaxshi. Xatni boshqadan aytvoring. Ha. Birorta n son berilgan. Agar kiritgan n soningiz salom, salom. Kiritgan n soningiz juft son bo'lsa bunday qilaylik, shartni boshqacharoq qo'yaylik. Biror n son berilgan. Agar n soningiz juft bo'ladigan bo'lsa 2 ga bo'ling. Agar soningiz to'q bo'ladigan bo'lsa 2 ga ko'paytiring. Shunday bo'ladi, demak. Kelinglar yozaylik. Mana bu yoqqa. N son berilgan. Agar son juft bo'lsa bo'ling. Aks holda deylik yoki agar son to'q
bo'lsa 2 5 kelsa 5 ga bu mana shu masala. Shahnoza tushunarlimi? Yozdim. Qachon maktabingizga Wi-Fi keladi? Hamayli. Mana shu masalani ko'ramiz. Narsamiz ochiq tursin biz. Yana yozib qolishimiz mumkin. Shunda demak kerak bo'ladi. Agar n juft bo'lsa degan narsani qanday keltiraman? Juft bo'lsa, uni 2 ga bo'lsak, qoldig'i 0 ga teng bo'lsa, bunday sonlar juft bo'ladi. Ya'ni n sonimizni 2 ga bo'lib qoldig'ini olsak va u qoldig'i 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, Shahnoza, sizda internet yaxshi emas. Qolganlar eshitilyaptimi? Yaxshi eshitilyapti. Men ham yaxshi eshitdim, faqat meni ovozim sizga bormayapti shekilli. Videoni ko'ring, ko'rasiz. Sizni yaxshi eshityapman. Yaxshi. Demak, natijaga chiqaring degan narsa qolib ketibdi. 2 ga bo'lib bo'ling va natija ekran. Ekranga chiqaring. Narsa ikkalasida ham bor. Endi biz sal endi buni test bittada qilib ketishimiz mumkin. Bittada qilib ketishimiz mumkin. Keling biz sal nima qilamiz. Demak, birorta S-ga, demak N-ni bo'lamiz 2 ga. Va printga S-ni chiqaramiz. Agar n g teng emas 0 bo'lsa s ko'paygan yo'q, n ko'paygan 5 va print s. Ha, tekshirib ko'ramiz. Masalan 3 yozsa 65 qildi, mana 2 ko'paytirdi, 5 ga ko'paytirdi, mana 3 ni 5 ga ko'paytirdi, 65 bo'ldi. Agar biz masalan 144 yozadigan bo'lsak, mana 72.5, ya'ni 72.5 bu floatda chiqadi, o'z-o'zidan ma'lum bo'limda bo'lganda float chiqadi, demak. Shu yerdan shundoq int deb yuborsam qanday? Shundoq int deb yuborsam 174 va 72 bo'lsa. Ya'ni nimasini olib tashlaydi. Bu ostdan shu yerda. Intda emas, bizlar plotda chiqaversa ham bizga bu muhim emas. Demak, endi bu narsa qanday amalga oshirildi? Endi buni yaxshilab tushuntirib beraman. Dastlab biz 13 kiritdik. 13 ni mana bu yerda, demak 2 ga bo'ldi, qoldig'ini oldi. 2 ga bo'lsak, demak 6 tadan 1 qoldiq qoladi. 1 qoldiq qoldi. 1, mana bu yerda aytayapmiz, 1 teng 0 deyapmiz. Bu albatta yolg'on, false. Yolg'on bo'lgani uchun mana bu ikkalasini bajarmadi. Bu ikkala ifoda mana bu ifga qarab turibdi.
pastga tushyapti. 13 bo'layapti, qoldig'i 1. 1 teng emas, 1 teng emas, maytdi unda o'qib. Teng emas 0. Haqiqatan bu narsa rost, chunki 1 0 ga hech qachon teng emas. Rost bo'lgani uchun mana bu ikkalasini ham bajaryapti. Ya'ni n'ni 5 ga ko'paytiryapti-da, s degan o'zgaruvchiga o'zlashtiryapti-da, o'sha s ni natijaga chiqaryapti. Endi men bu yerda bitta shartga ikkita ifoda nima deydi? Tipa qaram bo'lib tursa qanday bo'lishini ko'rsatmoqchi edim. Demak, mana shu tartibda bo'lar ekan. Davom etamiz. Bu protsent belgisi modni bildiradi o'rniga ekan-da? Ha, modni bildiradi. O'tgan narsa ko'rdik, masalan. Hali bunga kelar ekanmiz, mana bu boyagi narsani aytyapti, ya'ni ikki nuqtadan keyin kiritilgan ifodalar mana shu yerda ham mana shu narsani ham yana sharhlab ketaman. O'rtoqlar, mana bu shart, mana masalan, mana shu shartda mana shart bajarildi. Ekranga mana bu chiqadi. Kelinglar, mana shu shartni sal o'zgartirib, o'rtoqlar, agar mana shu narsani kompyuterga kiritsak nimalar hosil bo'ladi? Bu narsani ham ko'raylik. Shuni yozsak bo'lar ekan. Shuni yozsak ham bo'lar ekan. Nomayli. Og'zaki tushuntirib ketaman. Dastlab, demak, x o'ziga 5 degan qiymatni oladi. Ekranga before 5, ya'ni 5 dan oldin degan narsa, before 5 degan mana bu narsani chiqaradi. Bu hech qanday shartga bog'liq emas. Undan keyin shartni tekshiradi. Agar, demak, x 5 ga teng bo'lsa, haqiqatan mana 5 ga teng bo'lsa, ekranga chiqar bu 5 dir degan narsani ekranga chiqar. Yana ekranga chiqaradi, bu hozircha 5 degan narsa. Yana ekranga uchinchisi 5, mana tarjima qilib gapirib ketyapman. Ya'ni mana bu uchalasi, mana bu uchalasi, uchta expression, ifoda mana bu shartga bog'liq. Yana qaytarib gapiryapman bu narsa. Narsa boshqa dasturlashtirilgan. Endi mana bu print bu hech qanday shartga bog'liq emas. Shunchaki chiqadi bu natijaga. Bo'ldi. Va mana bu narsa yana qaytadan chiqdi. Endi so'rayapti, agar x 6 ga teng bo'lsa, x 6 ga teng emas, u 5 ga teng. Mana bular bajarilsin, deyapti. Bu narsa bajarilmaydi. Birontasi ham bajarilmaydi. Mana bu narsa chiqadi. Mana shu yerda, mana shu jarayonda, mana bu